Ahmad Degan o'g'li O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar safiga kirar ekanlar. Xalqimga, prezidentimga sodiq bo'lishga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Men O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi va qonunlarini muqaddas bilib, ularga rioya etishga harbiy nizomlarni komandirlar va boshliqlarning buyruqlarini so'zsiz bajarishga harbiy intizomga qat'iy rioya qilishga halol jasur va sergak jangchi bo'lishga qasamyod qilaman. So'nggi nafasim qolguncha ona vatanimning sadoqatli farzandi bo'lib qolishga harbiy xizmatning butun mashaqqat va qiyinchiliklarni sabot bilan yengishga davlat va harbiy sirlarni mustahkam saqlashga ajdodlarim ruhi oldida qasamyod qilaman. Jonajon O'zbekistonining istiqboli uchun uning davlat manfaatlari va mustaqilligining himoyasi bo'lishga qasamyod qilaman. Agar men ushbu tantanali qasamyodimni buzsam, qonunlarda belgilangan jazoga va xalqning nafratiga mubtalo bo'laman. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Barcha askarlarni harbiy qasamyod qabul qilinganligi uchun tabriklayman.